g'aflatda qolmang. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tavallud topgan oy yaqinlashmoqda. Haqiqatan sizlarga o'zlaringizdan chiqqan qiyinchiliklaringizdan alam chekadigan, sizlar bilan hidoyat topishingiz bilan qiziquvchi, mu'minlarga mushfiq va rahmdil rasul keldi deb marhamat qilgan hamda o'zining hidoyatiga boshlagan ummati Muhammad qilgan Alloh taologa cheksiz hamd va sanolar bo'lsin. Avvalgi payg'ambarlar o'z qavmlarigagina yuborilar edilar. Men esa hammaga barobar payg'ambar qilib yuborilganman degan Habibimiz va shafoatchimiz Rasul akram sallallohu alayhi va sallamga batamom salovatu salomlar bo'lsin. Sevikli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam fil yilida Robbiyul avval oyining 12-si, ba'zi manbalarda 8-chi, 9-chi yoki 10-chi kunlari, dushanba kuni milodiy 571-yil aprel oyida dunyoga keldilar. O'zo sallallohu alayhi va sallam dushanba kuni roza tutib, bu men tug'ilgan kun deb aytardilar. Imom Muslim rivoyati. Robbiyul avval oyi qanday oy? Hijriy qamariy taqvim bo'yicha yilning Muharram va Safar oylardan keyingi 3-chi oyi. Bu oy islom ummati uchun eng sevimli oylardan biri sanaladi. Chunki bu oyda Allohning so'nggi payg'ambari va habibi, sarvari koinot Muhammad alayhissalom tavallud topganlar. Shu bois bu oy Mavlud oyi deb ham nomlanadi. Mavlud nima degani? Mavlud lug'atda tug'ilish degan ma'noni anglatadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam tavallud topgan oy Robbiyul avval oyi munosabati bilan o'tkaziladigan marosim va tadbirlar Mavludu Nabiy deyiladi. Mavlud oyi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni yanada qattiqroq sevishga intilish, siyratlarni o'rganish, u zotga har bir ishda ergashish, yanada ko'proq salovat va durudlar yo'llash oyidir. Bu oyni qanday o'tkazish kerak? Bu oyni payg'ambar alayhissalomni yanada kuchliroq sevishga intilish, siyratlarni o'rganish U zotga har bir ishda ergashish, ko'proq salovat va durudlar yo'llash bilan o'tkazish lozim.